Eri xotin urushmasa hayot bo'ladi. Tasavvur qiling, er kechasi 1:30da keldi. Urushmaydigan oila qanaqa bo'ladi masalan? Xotin turibdi, qo'li ko'ksida. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Begim. 1:30da ya. Eram, va alaykum assalom mohim. Begim, vaqt ham allamahal bo'lib tur. Andakkina hayallaganday bo'ldingiz. Bilasizmi mohim? Do'stlar bilan choyxonada suhbatimiz bir oz cho'zildi. Shuning uchun kechikdim. Ha. Suhbatingiz cho'zildimi? Ma'qul. Biron nima tanovul qiladilarmi? Yoki kirib orom oladilarmi? Ruxsat bersangiz kirib orom olsam. Marhamat begim. Kirayinmi? Cho'za hayot.